Men real xitto syomkasi Qozog'istonda bo'ldi, Mega Planetda. Amirxon g'ala istizimiz. Shimkent Plaza. Plaza emas, Mega Planet. Yo, Mega Planet, Mega Planet tamiz. Administratorni bosib o'ramiz orqada administrator. Bolalar aylanaveringlar, chiqamiz o'zimiz. Ya Mega Planet, Shimkent Mega Planet. Bolalar yig'ilib yurmaylik, yoyilib-yoyilib ulanib. Nima qarayapsiz?
ooit iets had kan. سخنه انت خورسه خواهد آسان میگه بوله بوده سن آلو میسن اونو با سوگه که برای آدم گره کلا Batal kılalım, batal. Sokol, sokol da bak. Shimkent Plaza, Air Plaza dema, Mega Planet. Mega Planet Shimkentda.